بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى قليتكن إبادتلارمزا قبول قصن بugün تراويحن 14 رمضان 13 günü boldu 13 iftarını kıyam boldik hal yastaviyan bu ikisi barabar bolur mu? Deb nomlagan darsimizni bugun 14-si. Bugungi mavzuimiz Silay Rahim va Qotiyur Rahim. Qarindosh urug'chilikni tikkalashlik va qarindosh urug'chilikni buzishlik. Alloh subhanahu va taolo mahluqotlarni yaratganida Rahim Alloh taoloning arshiga osildi. Rahim bu qarindosh urug'chilik. Rahim nima? Bu ota-ona, aka-uka, opa-singil, amaki-tog'a, amma-xola. Qarindoshlar ulul arham deyiladi. Ar-rahim deganda mana shu qarindosh urug'chilikni tushunamiz. Ar-rahim bu qarindoshchilik degan narsaga Alloh subhanahu va taolo o'zining Ar-rahman ismidan ism chiqarib berdi. Ar-rahman. Alloh taolo Rahimga aytdi, axir sen bilan aloqa qilgan kishi bilan meni aloqa qilishim, sendan aloqasini uzgan banda bilan aloqamni uzishim senga kifoya qilmaydimi? Kim qarindosh urug'chiligini tikkalasa, qarindosh urug'larning holidan xabar olsa, Alloh uni holidan xabar oladi. Kim qarindosh urug'lardan uzilsa, Alloh taolo u bilan o'zini aloqasini uzadi. Vattaqulloha allazi tasaaluna bihi val arham, innalloha kana alaykum raqiba. Alloh taolo aytadi, yana oralaringizda savol javoblarda o'rtaga nomi solinadigan Allohdan qo'rqingiz va qarindosh urug'laringiz bilan ajralib ketishdan saqlaningiz. Albatta Alloh ustingizda kuzatuvchi bo'lgan zotdir. Bir o'ylab ko'raylik. Bobosini, momosini, ota-onasini, aka-ukasini, opa-singlisini, amma-xolasini, tog'a, amakisini xabar oladigan odam bilan bulardan aloqasini uzib, ajralib olgan, mohobol yashayotgan odam. Mana shu odam teng bo'ladimi? Alloh taolo Qur'onda qarindosh urug'chilikni tikkalashligimizga buyurdi. Alloh buyurdimi? Demak, bu yengil mavzu emas. Astag'fir billah. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi va tuqattu arhamakum. Ulaika alladina la'anahumullohu fa asammahum va a'ma absarahum. Agar iymondan yuz o'girsangizlar, yaqinki sizlar yerda buzg'unchilik qilursizlar va qarindosh urug'laringiz bilan ham aloqalaringizni uzursizlar. Yer yuzida fasod tarqatish, buzg'unchilik qilishlik eng katta gunohlardan. Qarindosh urug'chilikni uzishlikni Alloh taolo mana shu narsaga o'xshatyapti. G'arbdagidaqa bo'ladi-da, ota-onasi ziyoratga kelsa, cho'nada deydi. Telefon qilsa bir narsa kerakmi deydi. To'g'ri o'tirib telefon qilib hol-ahvol so'ra olmaydi. Chunki bekardan bezovta. Qarang, siz zamonaviy hikmatlardan agar senga tanishlaring, qarindoshlaring anchadan beri telefon qilmayotgan bo'lsa, ha, bu yomonmi yaxshimi? Demak hammasini ishlari joyida. Tushunyapsizlarmi? Agar senga qarindoshlaring anchadan beri qo'ng'iroq qilmayotgan bo'lsa desa bizni darrov kallamizga keladiki demak bu yaxshi emas bu. O'rtamizdagi aloqa uzoqlashib ketyapti degan fikrga boramiz. Ammo ularni qarang. Agar birodarlaring yoki qarindoshlaring anchadan beri senga qo'ng'iroq qilmayotgan bo'lsa demak bu yaxshi. Chunki ularning ishlari nima ekan? Yaxshi ekan. Ishi bo'lganda zamona qilardi ekan-da o'chi. Biz ham shunaqa bo'lib qolmayapmizmi? Telefonda ammamizni, tog'amizni, xolamizni telefon qilib, quruq ishib bir so'm pul ketadi. Ramazoningiz muborak bo'lsin, dedikmi hammamiz? U borishni qo'ying. O'zimizga olaylik ozgina. Unday kimsalarni esa Alloh la'natlagandir. Bas ularning quloqlari pand nasihat eshitishlikdan kar, ko'zlari esa to'g'ri yo'lni ko'rishlikdan ko'r qilib qo'yilgandir. Qarindosh urug'chiligini uzayotgan odam yer yuzida fasod tarqatayotgan odamga tenglashtirilyapti. Bunaqa odamlarda ko'zi ko'r, quloqi kar bo'ladi haqdan. Qobil Hobil qissasi. Yer yuzida qarindoshlarning o'rtasida bo'lgan xilofning eng birinchisi edi. Akasi ukasini qatl qilib qo'ydi. Astag'fir billah. Vatlu alayhim naba abnai adama bil haqq. إذ قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Alloh taolo aytadi, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Ularga odamning ikki o'g'li haqidagi xabarni haqqi rost tilovat qiling. O'shanda u ikkovi qurbonlik qilganlarida biridan qurbonligi qabul qilindi, ikkinchisidan qabul qilinmadi.
Shunda biri qasamki seni o'ldiraman dedi. Aka-ukalarning o'rtasida, ya'ni qarindoshlarning o'rtasida bo'lgan birinchi xilof mana shu bo'ldi. O'rtaga shayton tushdi, o'rtasiga sovchilik soldi, qotillikkacha olib bordi. Shayton boshladi birodarlar. Shuning uchun qarindoshlar o'rtasidagi aloqani uzayotgan, shu narsaga gijgijlayotgan kim bo'ladi? Shayton bo'ladi. Bir sahoba kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga: "Yo Rasululloh, meni qarindoshlarim bor. Men ularni xabar olaveraman, ular esa aloqasini uzadi. Men ularga yaxshilik qila olaman, ular menga jafo qilishadi. Nima qilaydi?" Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Agar siz aytayotgandek bo'lsa, holat siz uchun Alloh tomonidan bir yordamchi yoningizda turadi. Aloqasini uzsa ham aloqani tikkalaver. Chunki yoningda Alloh taoloning bir yordamchisi turadi." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muttaqinlarning imomi va sila rahim qiladiganlarning ustozi edilar. Makka fathi bo'ldi 8-yilda. Uning orqasidan Hunayn g'azoti bo'ldi. Shunda musulmonlar katta bir g'alabaga erishdi, ko'p g'animalarni olishdi, ko'p asirlar qo'lga tushdi. Ana shu qo'lga tushgan asirlarning orasida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning emigdosh opasi ham asir tushgan edi. O'zini qondosh opasi emas, Halima Sa'diyaning qizi Shaymo asir tushdi. Musulmon askarlariga "Men sizlarni payg'ambarlarning opasiman" deb turib oldi. Payg'ambarimiz opasi yo'q edi-yu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga olib kelishganlarida payg'ambarimiz tanidilar va izzat ikrom ko'rsatib, ozod qilib o'zini yerga qo'yib yubordi. Bu kimga? Emigdosh opasiga, o'gay opasiga biz tilayotganda. Hozirgi zamonda odamlar o'zini bir tug'ishgan opasi bilan qilayotgan muomalalarni ko'rib turib, a'udhu billah deysiz. Payg'ambarimiz aytganlar: "Al-mukafi laysa al-wasil." Mukafi wasil emas. Mukafi kim? Sizdan xabar olsa, siz ham xabar olasiz. Bu wasil haqiqiy qarindoshlardan xabar olayotgan odam emas. Haqiqiy wasil xabar olayotgan odam kim? Undan hech kim xabar olmasa ham, u xabar olaveradi. Demak, payg'ambarimiz aytdilar, mukafi wasil emas. Astag'du billah. Yas'alunaka madha yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khayrin falil validayn wal aqrabin wal yatama wal masakin. Sizdan ey Muhammad alayhisalom nimalarni ihson qilishlarini so'raydilar musulmonlar. Ayting, qanday yaxshilik qilsangiz ota-onaga, qarindosh urug'ga, yetim miskinlarga. Qiladigan yaxshiligingiz birinchisi ota-onangizga bo'ladi, orqasidan qarindoshingizga bo'ladi, undan keyin yetim miskin bechoralarga bo'ladi. Opes sinis, ammes xolis. Bo'ldimi? Tog'a, amaka. Yaqinlardan boshlanadi. Siz yaxshiligingizga haqdor bo'lgan odamlar ana shular. Siz sadaqa qilarkansiz qarindoshingizga. U ham sila rahmonni o'tadi, ham sadaqoni o'tadi. Endi begona miskinga olib borib beradigan bo'lsangiz, faqat nima bo'ladi u? Sadaqa bo'ladi. Demak, sila rahim qiluvchi bilan qoti rahim bo'lgan kishi hargiz barobar bo'lmaydi. Odamlar bor. Odamlar bor. O'zlarini farzandlarini, amma xolalarini yoki tog'a amakilarini ziyorat qilishidan ota-onalar o'zlari man qiladi. Nimaga desa, meni xafa qildi akam, meni so'kib qo'ydi opam, shu bitta arzimagan bir voqeani deb turib, aka-ukalar yillab gaplashmaydi. Endi o'zini farzandlarini ham man qiladi amaki tog'alarini ziyorat qilishidan. Birodar, o'zingizni gunohkor bo'layotganingiz yetadi. Bolangizni man qilmang. Agar amakingizni, tog'angizni ziyorat qilaman desangiz, otangiz yoki onangiz man qilayotgan bo'lsa, birodar, quloq solmay ziyorat qilaverasiz. Chunki sila rahimda uzishlik gunoh. Ular bilan aloqani tikkalashlik savob. Gunoh ishga buyursa ota-ona, itoat qilinmaydi. Rozi emasman amakingni oldiga borsang desa, xo'p deb qo'yasiz, gap qaytarmaysiz, bora xabar olaverasiz. Xolangni oldiga borsang, senga bergan sutimga rozi emasman desa, xo'p deysiz, boraverasiz. Chunki onangiz bu yerda, otangiz bu yerda gunohga buyuryapti. Itoat qilinmaydi. Itoat qilinmaydi. Chunki jigar bular bir kun kelib yarashib ketishadi. O'shunda kim pulusda qolaveradi? Siz pulusda qolaverasiz. Ha bizda nima deydi odamlar? Bor, roza bilan bir amakini nima qilib qo'y? Tabriklab qo'y. Oholini bir xabar olib qo'ygin. Ha, vaqtim yo'q. Nimaga vaqting yo'q bilasan? Ishim ko'p. Nimaga ishing ko'p bilasanmi? Ma to'lmayapti.
cho'ntak demoqchiman. Nimaga cho'ntak to'lmayapti? Nimaga qalbing to'lmayapti? Shu qarindoshlaringni o'rnida ziyoratini qilib bo'lganingda umringa, rizqinga baraka keladigan 8 ta ishni bittasi ana shu siylay rahmida. Vaqting ham bo'lar edi qarindoshlarni havolaganingda. Puling ham bo'lar edi, qalbing ham xotirjam bo'lar edi. Mana kecha aytdik-ku, boshimiz kasaldan chiqmayotgan bo'lsa bir qaraylik-chi, biroq qarg'amayaptimi bizni? Bizdan zulm ko'rib turib dedik. Endi rizqimizda baraka bo'lib, hayotimizda xotirjam bo'lmayotgan bo'lsa bir qaraylik-chi, qarindosh urushligimiz zo'rmi? Imomlardan biri aytadi, masjidda siylay rahim haqida ma'ruza qildim. Hali ma'ruzam oxiri yetmasdan turib, oyat hadislarni o'qib berganidan keyin ikkita yosh katta odam turdida yig'lab bir-birini quchoqlab ketishdi. Ma'ruzani tugatganimdan keyin borib so'radim, nimaga bunday qildinglar? Hali ikkalasi aytdi, ikkalamiz ham mana shu masjidni qavmimiz. Mana shu masjid bizning masjidimiz, shu masjidni qavmimiz biz. 40 yildan beri gaplashmasdik bir-birimiz bilan. Amakivachchamiz ikkalamiz dedi. 40 yil. 40 yil aytishga oson. Ana shu ma'ruzani eshitdi, Alloh ikkalasini qalbini ochdi, bir-biridan kechirim so'radi. Oradan 3 kun o'tdi dedi hali imom. Qavmimizdan bir odam qo'ng'iroq chaldi, domla yoki shayx janoza bor. Bizning qavmimizdan bir odam o'tibdi. Kim ekan deb so'rasam, ana shu ikkita oqsoqoldan bittasini atini aytdi dedi. Bizda yo'qmi shunaqa orozlashib yurganlarimiz? Siylay rahimni o'rniga qo'ygan kishini shu dunyoda o'zidagi mukofoti nima ekanligini bilasizmi birodar? Nima deb yuribsiz ko'chada? Bola chaqa. Bola chaqa. Shu bolani deb chaqa istab yuribsiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadisda kim Alloh uni rizqini keng qilishini, barakotli qilishini, umrini davomiy qilishini xohlasa, qarindosh urug'larining holidan xabar olsin, siylay rahim qilsin. Rizqiga Alloh taolo baraka beradi. Biz iymon keltirganmiz birodarlar. Onamizning qornida 121 kunga to'lgan kunimiz, farishta kelib 4 ta narsani peshonamizga yozgan. Rizqimiz, ajalimiz, amalimiz, baxtli yoki baxtsiz bo'lishimiz. Mana bu 2 ta narsa ko'payib o'zaymaydi. Birinchi 2 ta narsa rizq bilan ajal yozib qo'yilgan. Umr ham rizq, topadigan pulingiz ham rizq. U ko'payib ozaymaydi, faqat barakotli bo'ladi yoki barakotsiz bo'ladi. Endi umriga baraka kirish qanaqa bo'ladi? Axir umr cho'zilmaydi-yu, yozgan umrni ko'radi-yu desa aytamizki, sizga ajratilgan 60-70 yillik hayotda juda ko'p xayriyatli ishlarga imkon topib qolasiz. Odamlar 100 yilda ham ulgura olmayotgan ishlarni ana shu qisqa muddatda qilib ulgaysiz. Umringizga Alloh baraka bergani Alloh rozi bo'ladigan ishlarni ko'proq qilib qo'yganligingizda ko'rinadi. Rizq deb yuribsizmi? Pul topaman deb yuribsizmi ko'chada? Shu qarindoshlarda havoromi? Mana endi bilib olaylik nima ekanligini. Bir kishi kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga aytdiki, "Menga meni jannatga olib boradigan bir amalni o'rgating, xabarni bering." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har birta savol so'rab kelgan odamni o'zini holiga qarab turib javob aytardilar. U kishi nima dedilar? Siylay rahim qil dedi. Birodarlar, gunohlar bor, Alloh faqatgina uni jazosini oxiratga olib qo'yadi. Yana gunohlar bor, shu dunyoda o'zida ham beradi, oxiratda berishdan avval. Ana shu gunohlardan bittasi qarindosh urug'chilik aloqalarini uzishlik. Buni shu dunyoda ham jazosi albatta beriladi. Endi hozir endi odamlar qo'yib ketgan, mana qo'yib ketgan, shu telefondagilar so'rashib qo'yadi bir-biri bilan, hamma tirishi bilan ovora SMS jo'natib qo'yadi, guruhpaga bitta Ramazoningiz muborak bo'lsin deb qo'yadi, shu bilan bo'ldi-da, quchoq qulaydi. 60 tasini bitta guruhga tiqib qo'yasiz. Urug'lar deb qo'yasiz. Ramazoningiz muborak bo'lsin deb bitta aytib qo'yasiz, qutuldingiz-da. Endi unga yarasha ajr ham o'shunga yarasha bo'ladi. O'shunga ham mayli, o'shunga ham rahmat. Ammasidan xolosdan hol-ahvol so'rayaptimi? Rahmat. Hozirgi texnologiya odamlarni qayas sarab gap ketyapti, turib hayronsan. Endi mabodo, takrorlab aytaman. Ammasini tog'asining uyiga borsa ham, mabodo ammasini tog'asining uyida Wi-Fi bo'lsa, ziyoratga borib turib nima qiladi? Imon qara.
Bu qayga bordi? Ziyoratga bordi. Ey qaringlar-da. Siz qilayotgan siylay rahim haqiqatan Alloh xolagan, Alloh yaxshi ko'rgan siylay rahim bo'lishini, siylay rahim bo'layotganligini bilishni xolaysizmi? Boramiz, topganimiz olib borib beramiz, ozgina gaplashib qaytib kelamiz. Shu siylay rahim bo'ldimi, bo'lmadimi? Bir alomati bor ekan. Ana shu siz ziyorat qilib o'tirgan xonadonda, ammangizning uyida yoki tog'ingizning uyida o'tirganingizda Alloh taoloning rahmatini butun vujudingiz bilan his qilishingiz kerak. Tushuntira oladimmi? O'sha qarindoshingizni ziyoratiga kirib o'tirib, siz gaplashib uyida e'tibor beringchi, huzurlanyapsizmi shundan? Rohatlanyapsizmi xuddi sovuqdan issiqqa kirganda baningiz rohatlanganda ha? Yo, tezroq, tezroq ketish kerak deymiz ha? Amaki ishlar bor. G'irt bekarchi bo'ladi. G'irt bekarchi bo'ladi. Endi ishlar bor, tezroq o'tira olmaydi. O'tira olmaydi. Yana bitta alomat zamonamiz belgilaridan, o'zgachaliklardan. 2 yashar bolangizni, nevarangizni quchoqsiz olib o'tiringda, o'tira olamikin tek. 21-chi asrda bola pitir-pitir o'rnida tura olmaydi. Men dile interes. Bugun borib 2 yashar o'sha sal aqli kirib qolgan, tili chiqib qolgan jiyaningizni quchoqsiz olib o'tiringda, tek o'tira olarmikin? O'tira olmaydi. 99% o'tira olmaydi. Pitirab turadi. To'g'rimi? Biz ham shunaqa bo'lib qolganmiz. Ammamiz uyiga bordik ziyorat qilamiz deb qasd qilib. Lekin bir pas nima qilish kerak? Demak, qaytarib aytamiz. Siz qilgan siylay rahim, haqiqiy siylay rahim bo'lganligini bilmoqchi bo'lsangiz, o'sha ziyoratda o'tirgan paytingizda o'zingizni holatingizni bir kuzating. Alloh taoloning rahmati yo'q ekanligini, sakinatda yo'q ekanligini his qilyapsizmi? Yo, bezillab turibsizmi tezroq ketib qolay deb. Ko'pchilik bo'lsa kerak, hamma emas. Ertaga tog'asining uyiga 1-2 kilo go'sht ko'tarib borsa, o'tirib gaplashib bo'lib, "Kel, jiyan, tinchlikmi?" deydi. Hamma emas, ko'pchilik. "Tinchlikmi?" deydi. Unda eslasa, 1 yildan o'tib ketdi-da bormaganiga, prosta tak bormaganiga. Ehtimol 5 yil oldi. "Tinchlikmi?" deydi. Hali aytdi-ku, hali ota-onaga muruvvat qilishda otangizni boshini, onangizni shu oyog'ini uqalab, boshini uqalab qoluvdingiz, nima deydi? Nima qilding deydi. Yoki nima kerak deydi. Biz qanchalar shariatimizdan, payg'ambarimiz qoldirib ketgan sunnatdan uzoq bo'lib ketganimizni bilib qo'yaylik. Musulmon kishi avf qiluvchi bo'ladi. Agar qarindoshlaridan xato kamchilik o'tgan bo'lsa, musulmon odam, Allohdan qo'rqqan odam avf qilishni bilishli kerak. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. U kishining qizlari Oysha onamiz roziyallohu anhoni hodisatul ifta fahshda ayblashdi. Munofiqlar fahshda ayblashdi, lekin zino qildi degan gapni musulmonlardan 3 kishi tili bilan aytib qo'ydi. Ana shu 3 kishining bittasi Mustih ibn Abi Mustih Abu Bakr Siddiqning qarindoshi edi. Yana Abu Bakr Siddiq o'zi boy badavlat odam bo'lganligi uchun bu kambag'al qarindoshiga doim xayr-ihson infoq qilib turar edi. Shuncha yaxshiligini ko'rib turib, Abu Bakrning qizi haqida, Oysha onamiz haqida fahsh so'zni gapirib qo'ydi. Shunda Abu Bakr Siddiq qaytib senga muruvvat qilmayman, qaytib senga yaxshilik qilmayman dedi. Ya'ni qilgan yaxshiligimga javob shu bo'ldimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo oyatlar nozil qildi. Oysha onamizning pok ekanligi oyatlar bilan isbotlandi. Endi qarang. Alloh taolo nima deb oyat nozil qildi? Astag'fir billah. ولا ياتلي اول الفضل منكم والسعتي ان يؤتوا اولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا الا تحبون ان يغفر الله لكم والله غفور رحيم ابو بكر قاتي yaxshilik qilmayman senga dedi. Alloh taolay aytdi. Sizlardan fazl va keng moli davlat egalari qarindoshlariga, miskinlarga va muhojirlarga Alloh yo'lida infoq ihson qilmaslikka qasam ichmasin. Balki ularni avf qilib kechirsin. Alloh sizlarni mag'firat qilishini istamaysizlarmi? Bu oyatlarni payg'ambarimiz tilovat qilib berganlarida Abu Bakr birinchi marta eshitdi-da, xohlayman Parvardigorim meni mag'firat qilishini dedi-da, yana Muhsihga qilayotgan xayr ihsonida davomiy bo'ldi. Ana birodarlar. Ehtimol amakimizdan, ehtimol ammamizdan xafa qolgan joyimiz bordir ayrimlarimiz. Yuragimizni quvvat yetadimi? Iymonimizni quvvat yetadimi? Mana oyatda eshitdik.
keçdim Alloh uchun ammam shu qilgan xafa meni qilgan xafagarchiligini. Amakimni qilgan xatosidan o'tdim deb ayta olamizmi? Qarindoshligini tikkalagan kishi jannatga kirishi aytildi hadislarda. Qarindoshligini uzgan kishi jahannamga kirishi aytildi. Birinchi navbatda birodarlar, ota-ona. Ya'ni mana hozir aytamiz, siz ziyorat qilishingiz vojib bo'lgan odamlar kimlar? Ota-ona, bobo, momo, amaki, amma, tog'a, xola, aka, uka, opa, singil, bularni ziyorati vojib. Ammo ularni bolalari endi vojib emas. Siz uchun nafil bo'ladi. Amakingizni o'g'lini uyiga borishlik, tog'ingizni o'g'lini uyiga borishlik endi bu nafil bo'ladi. Siz albatta bunga ajr olasiz. Ammo biz aytayotgan birinchi toifani xoridan havoramasangiz, siz vojib amalni tark qilayotgan inson bo'lasiz. Albatta, siyla rahimni zo'r qilib qo'ygan odamni topganida ham baraka bo'ladi, umrida ham baraka bo'ladi. Bitta odam ishlayotgan bo'ladi hali uyda qarasang. Birodan kam joyi, oshcha emas, lekin kam joyi yo'q. Bitta oilani qarasangiz, 10 tasi ishlaydi, muammo shuncha. Shuni sirlardan bittasi siyla rahimni o'rniga qo'yishlik yoki qotil rahim aloqani uzishlik. Qotil rahimni tijoratida ham tirishligida ham barakasi bo'lmaydi. Buni faqat bilmaydi bu odam. Bu odam bilmaydi. Chunki baraka nimaligini bir marta totib ko'rgan emasda hayotida. Sila rahim qilgan kishini birodarlar hamma yaxshi ko'radi. Hatto o'lib ketgandan keyin ham yaxshilik bilan eslashadi. Endi qotil rahimdichi, aloqasini uzgan odamichi, o'lishi bilan bo'ldi, o'chdi. Birovni eslamaydi. Hayotida qoladigan asarida, oqibatida hargiz bu ikkisi barobar bo'lmaydi. Alloh taolay aytadi: "Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi va tuqattu arhamakum." Agar iymondan yuz o'girsangizlar, yaqinki sizlar yerda buzg'unchilik qilursizlar va qarindosh urug'langiz bilan ham aloqani uzursizlar. Kishi qarindosh urug'lari bilan aloqasini uzganligi yer yuzida buzg'unchilik qilishlik bilan barobar degan aytib Alloh taolay. Ulaykallazina la'anahumulloh. Unda kimsalarni Alloh la'natlagan, fasod tarqatganda Alloh la'natlagan, qarindosh urug'lari bilan aloqasini uzganda Alloh la'natlagan. Allohning la'natiga qolishidan Alloh taolo o'zi panoh bergan bo'lsin. Sila rahimga ko'pchilik e'tibor bermay qo'ygan birodarlar, bu narsani qololik, foydasi yo'q urf-odat, kerak emas, oshcha chiqin deb tushunadi. Lekin musulmon odam bu narsani o'zini yelkasidagi vojib deb biladi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum.